Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Yangi bir qatimliq ochiq suhbat programmamizga kelganlarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, bugun studiyamizda nihoyat qimmatlik bir mehmonimiz bor. U bo'lsin vatan ichi sirtida, mayli vatandagi hayotida bo'lsin va vatan sirtidagi uzun yillik muhojirat hayotida bo'lsin, xalqimizga ma'naviy jihatdan nihoyat zo'r uzuq berib kelayotgan yozuvchilarimizdan Azat Qasim akamiz, ya'ni Qirg'izistonda yashayotgan Azat Qasim akamiz Turkiyaga kelib ziyorat qildik sababidan qimmatli mehmonimizni studiyamizga taklif qildik. Qimmatli vaqtdan chiqib kelganligi uchun ko'p rahmat aytamiz. Rahmat sizga. Ko'p rahmat. Mana shunday jamoat bilan uchrashgan bir fursat yaratib berganingiz uchun Alloh razı bo'lsin. Istiqlol televideniyasiga rahmat aytaman. Alloh razı bo'lsin. Hurmatli Azat akam deb sizni balkim Uyg'ur televiziyasida birinchi qatim ko'rurmanlarimiz. Bundan burun kitoblaringiz orqali sizning ismingiz orqali tanilgan bo'lsa, ekran oldida balkim birinchi qatim bo'lishi mumkin Uyg'ur televiziyasida. Shunga bu qimmatli fursatdan foydalanib oldi bilan bir o'zingizni bir tanib o'tsak, qisqacha tanib. Endi men vatanimizning Shixo Naysida tug'ilgan. Endi mening dadam bir tanılgan çoğun ziyali yani. Asasen axbaratçılık hizmet bilen şoğullangan. Bütün ömrü gezicilik bilen öttü de. Ta ki 79 yılı pensiyaya çıkan kadar gezicilik bilen şoğullandı. Şu aralıktan aytib, bizning bana asasen tesir kılını dadamninki şu axbaratçılık sahasındaki tesiri bana ait zor oldu. Ben şu sebepten kichikimdan tortib birisi tarixiy ilmlarga, ikkinchisi axborotchilikqa o'zim qiziqqandim-da. O'shundaq sabablar turkisida keyinchi men nihoyat yaxshi tilaklar bilan ketayotgan vaqtlarimizda bizda madaniyat inqilobi boshlanib ketdi. Mening dadam jin shayton deb tutilib ketdi. Biz jin shaytonning bolalari bo'lib chetga qiqilib ketdik. Yezlarga aydaldik. Bizning eng yaxshi o'rganish fursatlarimiz 10 yil tartib edildi. Shundaq bo'lsa-mu 79-yilda dadamning xizmati asli keltirilgan, nomi asli keltirilgandan keyin men Şinjan universitetiga o'qishga kirdim. Til fakultetiga o'qishga kirib, 4 yil o'qib 83-yili qaytib Qarmay shahriga bordim. Qarmay shahrida shu vaqtda Adabiyot san'atchilar birlashmasi yangi qurilgan. Neft adabiyoti degan jurnal nashr qilinishga boshlagan. Shu jurnalda ishladim. Şu devirlerde ben bir yakta üniversitede okuş, yani bir yakta tercümanlık bilen şoğullandım da. Ben üniversitede bitirip bir yıldan keyin şu vaxtki bir dağlık Xitay yazıcısının eseri Anı Jürt degan bir romanı tercüme kılıp Şinjan Xalq Nəşriyyatı nəşr kıldı o kitabını. Şundan keyin ben Qarmay Edebiyatı jurnalında işledim. 2 yıl işlegendik ki 85-yili şu vaxtki Uyghur Abdunuraylık yazıcılar cemiyeti beni Örümçi'ye ötkep geldi. Ötkep Tarım jurnalıga muharrirlik ep geldi. Hoş. Tarım jurnalı bir mezgil işledim. Onun için 89-yılı yanalı şu yazıcılar cemiyetinin karmakıda olan Edebi Tercümeler jurnalı da tahrirlik çıktım. Şu yer işlep 89-yılının yazdı partılığın okuyuşlar hareketinden keyin biz asasen hükümetinin Xitay hükümetinin her xil besimler oluş geldik. Hoş. Bolup mu hizmette chetga uçurduk, siyasi jihatda besim uçurduk. Mana shunday ahvollarda men xizmatni istifa berishga majbur bo'ldim. Majbur bo'lib 93-yili Qirg'izistonga ko'chib, oilam bilan ko'chib chiqib ketdim. Shundan beri Qirg'izistonda yashayapman. Çıkan dastlabki yıllarda elbette aileni beqish kerak, turmush uchun savdogarchilik bilan shug'ullandim. Xo'sh, xo'sh. Biroq qandaqli bo'lmasin, men yanala qalam tutib xizmat qilishni o'zim yaxshi ko'rgan bo'lgani uchun keyingi vaqtlarda 2005-yildan boshlab yana kitob ishlashga boshladim. 2005-yili Qadimki quruqlik Mu degan kitobni nashr qilib chiqardim. 2007-yili şu kitabның ikkinchisi bo'lgan Qadim Mu quruqlikning avlodlari degan kitobni nashrdan chiqardim. 2008-yili bizning
Qırğızstanda atağlıq bir şair batır, Ahmet tügep ketdi, Abdümanap Qasım degan. Xo'sh. Haqiqatan sizlar anlagan bo'lishinglar mumkin. Bu odam vatanimdan chiqib ket nomli dangliq she'r yozgan odam bu. Shuning xalqimga nomli she'rlar to'plamini shu odamning havolasi bilan nashr tayyorlab bu kitobni chiqardim. Bu jarayonda ittifoq bizning Qirg'izistondagi ittifoq jamiyatining nashr afkori bo'lgan ittifoq kesida ba'zi bir maqolalar e'lon qilindi. Yaqında yana Sharq Turkistonda portlagan ikki qitimliq inqilobning mag'lub bo'lish sabablari haqida yozilgan manziliga yetolmagan safarlar nomli kitobni nashr tayyorlab nashrdan chiqardik. Bu kitobning sifatimi yaxshi chiqdi. Hozir O'rta Osiyoda bu kitobni zo'r g'o'l-g'o'li qo'zg'adi. Chunki har qanday bir asar suga tushgan tashdek yo'qolib ketsa, bu asarning qimmati bo'lmaydi. Xo'sh, xo'sh. Har qanday bir asar nashr qilingandan keyin cho'qim jamoatchilik ichida u g'o'l-g'o'li qo'zg'asa, jamoatning bas munozirasini qo'zg'asa, u vaqtda bu kitobning qimmati bo'ladi. Bu qilingan emgakning qimmati har qanday vaqtda shu kitobning o'qirmanlari bilan shu kitobning obyekti bo'lgan xalq bilan belgilanadi. Xo'sh, xo'sh. Shu sababdan biz men o'zim o'ylayman, bizning bu kitoblarimiz muvaffaqiyatli nashr qilindi deb. Endi hozirgacha shu xizmat bilan shug'ullanyapman. Yaqinda qo'limga yana bir kitob keldi Moskvadan. Stalin va Sharq Turkistondagi musulmonlar harakati degan. Alloh buyursa shu kitobni tutib ishlayman, u kitobni xalqimga sovg'a qilaman. Shunda o'yim bor. Haqiqatan inshaalloh Alloh rozi bo'lsin. Biz Qirg'izistonda muhojiratga chiqqandan keyingi hayotingiz u yerdagi nurg'un albatta Uyg'ur xalqimizda ko'plagan xalqimiz, millatimiz yashayotdi uzun yillardan buyon. Bu yerdagi xalqimizning ahvoliga to'xtalishdan burun menmi siz abay tilga olib o'tgan muquruqlikning avlodi degan yaqinda yangidan nashrga chiqqan bu manzilga yetolmagan safarlar haqidagi kitobni tayyorlaganligini so'zladingiz. Mushnu mesela vatanning to'rbatlaridan men necha yil burun ko'rganman shu parcha e'lon qilinganligini. Mushu asaringiz bilan mush manzilga yetolmagan safarlar haqidagi mush asaringizning qisqacha bir nimalarni o'z ichiga olganligini ozroq so'zlab bersangiz, undan keyin Qirg'izistondagi Uyg'urlarimizning ahvoliga o'tgan bo'lsak. Endi qadimiy quruqliq va muquruqning avlodlari nomli kitoblar dangliq bir arxeolog o'tgan İngiliz arxeologi James Churchward degan adam. Bu adamning 50 yillik izlanishlarininki natijasi bo'lib hisoblandi bu kitoblar. Xo'sh. Endi to'g'ri, endi bu kitobda tilga ilingan tarix uzoq bir mezgilni o'z ichiga olish uchun ko'plagan odamlar bu kitobga bu afsona, bu mumkin emas deb baho berdi. Biroq biz unutmasligimiz lozim. Efsaneler asmandan düşmeydi. Efsaneler şu xalqning hayotidan keladi. Eğer şundak efsaneler bo'lmasa, bizning tariximizni izohlab berish mumkin emas. Bu shimanda qanda James Churchwardning bu asarlari bo'lib Uyg'urlar haqidagi bayonlari bizning Uyg'ur milliy ruhini uyg'otishda muhim rol o'ynaydi. Çünkü bir millet özünün milli ruhunu yo'qotib qo'yganda o millet munqarzi bo'ladi. To'g'ri. Biz shuni beshimizdan o'tkazyapmiz. Xo'sh. Mening mush kitoblarni ishlashdagi, mush kitoblarga ajr qilishdagi asosiy maqsadim Uyg'ur xalqining milliy ruhini uyg'otish. Bizning milliy ruhimiz uyg'ongan vaqtda biz mustamlikadan qutulamiz. Hurlik erishimiz, o'zimizning vatanimizda başqalarga o'xshash yashash imkoniyatiga erishimiz. Mening bu ishlarni qilishdagi maqsadim asosan Uyg'ur xalqining milliy ruhini uyg'otish. Xo'sh. Bizning atoqli bir olimimiz bor, Asad Sulaymon deb. Bu tekil makonga dumlangan ruh, Bo'ri To'tin madaniyati qatorli bir qator asarlarda Uyg'ur milliy ruhining
çoğun yo'qotish uchraganligida bu kitaplarda yaxshi bayonlarni bergan. Xo'sh. Men mushu kitaplardan ilhom olgan. Men o'zimmi Asad Sulaymon apani hurmat qilaman, ham uni haqiqiy bir olim deb taniyman. Men shu kitaplardan zo'r ilhom olgan. Xo'sh. Mening mush kitaplarni ishlashim buni keyingi vaqtlarda eng oxirgi qitim ishlagan manziliga yetolmagan safarlar nomli kitobning o'zimi biz tarixdan tajriba saboq olishimiz kerak. To'g'ri. Tarixni yostiq qilib yotqanga bo'lmaydi. Tarix har qanday vaqtda bizga aynak bo'lishi kerak. Biz shu aynakdan o'zimizning xatoligimizni, o'zimizning yetersizliklarimizni his qila olgan vaqtimizda tarix bizga haqiqiy rol o'ynagan bo'ladi. Agar tarixni o'tib ketgan ish takrorlashning hojati yo'q deb qarasak, biz cho'ng xatolashgan bo'lamiz. Xo'sh. Tarix har qanday vaqtda bizning ko'z oldimizda turishimiz kerak. 44-yili Sharq Turkiston Cumhuriyati qurildi. 46-yilgi bir suhbat bilan 11 bitim bilan Cumhuriyet yo'q qilindi. Biz shu tarixning ag'dasi bo'lmasakmi, shu tarixning ag'dasi bo'lganlarning avlodlari biz. Bizning ota-bobolarimiz shu kunlarni ko'rdi. Bir mustaqil cumhuriyetning qanchalik bir millatning taraqqiyotida qanchalik rol o'ynaydiganligini his qildi. Uning ustiga shu kitoblarda bayon qilingan nayt muhim bir halqi bor. Hozir chet ellarda bo'lsin, mayli boshqa yerda bo'lsin, bu astin chiqarib etildi. Qurolliq kurash masalasi. Ash kitoblarni o'qigan odamlarda, tarixni bilgan odamlarda har ikki qitimda bizning Sharq Turkiston Islom Cumhuriyati qurilgan davrda bo'lsin, Sharq Turkiston Cumhuriyati qurilgan davrda bo'lsin, biz o'zimizning dushmanimizni suhbat ustiga akilishga majbur qilgan narsaning qo'limizdagi qurol ekanligini unutib qolmaylik. Hozir Uyg'ur xalqining qo'lida temirning sunduqmi yo'q? Buningdan keyinmi bizning dushmanimizning suhbat ustiga akildigini namoyish shuar emas, yanada qo'limizdagi qurol bo'ladi. Men bizning siyosatchilarimizning buni mush masalaga ahamiyat berishini umid qilaman. To'g'ri, biz chet ellarda yashayapmiz. Asoyish turmush yashayapmiz. Biroq 20 million xalqimiz vatanda do'zaxning kunini ko'ryapti. O'zining tilida o'qish imkoniyati bo'lmayapti. Xohlagancha farzandini ko'paytirish imkoniyati bo'lmayapti. Xohlagancha kiyinish imkoniyati bo'lmayapti. Buni mushunda qatma-qat zulmlar yashayotganligini biz chet ellarda bir parcha non yegan vaqtimizda shu nonda xalqimizning haqqi borligini unutmasligimiz kerak. To'g'ri. Shundoq bo'lgan vaqtida undan keyin biz vatanki xalqqa yuz kelalaymiz. Bo'lmasa biz yuz kelamaymiz. Chet ellarda hozir necha million Uyg'ur bor? Bunday esa O'rta Osiyoda 1 million ko'p Uyg'urlar yashaydi. Yani boshqa yerga qo'shganda 2 million ko'proq Uyg'ur yashayapmiz. Ama shu Uyg'urlarimiz hozir biz hammamiz vatan uchun, millat uchun xizmat qilyapmiz, vatanni, millatni o'ylayapmiz deb yashayapmiz. Biroq men ba'zi vaqtlar o'zimni numus qilib qolaman. Xalq uchun nima ish qilib berdik? Vatan uchun nima ish qildik degan masalada men ba'zi o'zimni numus qilib qolaman. Biz vatandagi xalqimiz kutgan umidni aqliyolligimiz yo'q. Chet ellarda yashayotgan Uyg'urlar. Bu shu masalani hammamiz tonaylik. Hammamizga kerak. Vatan hammamizga kerak. Chunki bizning kindiqimiz to'kilgan zamin u. Unutib qolsak bo'lmaydi. Endi menimcha biz yoshlarimizni vatanparvarlik ro'y tarbiyalaymiz deydiganmiz. Aldı bilan ziyolilarni uyushtirib, vatan millatning tarixini tafsili bayon qilgan o'qishliqlarni yoshlarimizni tayyorlab berishimiz kerak. Uyg'ur kiril yezigida bo'lamdi, turk yezigida bo'lamdi, rus yezigida bo'lamdi, ingliz yezigida bo'lamdi.
Yaşlarımızın terbiyeleş için bu mühim, gerek buldu bu bizge. Bu işlerini chet ellerdeki ziyalilerimizin, chet ellerdeki ammiy teşkilat rahbarlarimizin vatan davası kılıvatkanlarının muş meselelerini oylanıp bekişini ümit kılmamen. Şunda bir oy fikrim var. Endi doğru. Bizde hazır siyasi besim yok. Bırak Amerika Uygur Birleşmesi'nin reisi İlşat Hasan Efendi'nin bir gibi var. Sen Uygur ikensen siyasi arlaşmayman diyemeysen. Sen Uygur ikensen çokum siyasinin içinde bulsan diyen bir söz var. Bu bek doğru aytılgan söz. Biz Uygurlar her kanç siyasi arlaşmayımız desek mi, Xitayning Uygur karşı siyaseti bizim berber şu siyasetin içine ep kirip koydu. Bu bizning ixtiyorimizdagi ish emas. Ben İlşat Hasan Efendi'nin muş sözünü aytib kuvvetleyman. Biz siyasetten alıp çıkıp demaymiz. Biz berber Uygurlar siyasetin içinde bulmayız. Siyasetke yakın kileyli, kemmeyli, arlaşmaylı biz siyasetin içinde duruvatımız. Biz bunun neri kitemeymiz. Çünkü bizning Xitay bilen boğan münasebetimiz bizning siyasetin ayrılamaydiganligimizni, siyasetin ayrılamaydiganligimizni allaqachon bekitib qo'ygan. To'g'ri. Ben bu meselege aşında qarayman. To'g'ri, endi hozir chet ellerdagi bizning hareketimiz bag'ansiri rivojlanyapti, bag'ansiri xalqaro jamiyatning e'tirof qilishiga erishyapti. Biroq bu yetarli emas. Bu biz qanoat qila oladigan darajada emas. To'g'ri. Çünkü esimizde bo'lsin, hozirgacha chet ellerdagi birmi davlat Uygur xalqining mustaqillik arzusini e'tirof qilgani yo'q. Bunu aslında çıkarıp koysak olmaydı. Teşkilat rahbarlarımız bunu müşmesini oylaş gerek. Bizning insan hukukumuzning depsendi qilinayotganligi, diniy erkinligimizning besimi uchrayotganligi, planliq tug'utsiyat orqali farzandlarimizning qirg'in qilinayotganligi qatorliqlar tilga ilinyapti. Biroq bizning vatanimizning mustaqilligidan iborat bu nozik tema chet ellarda biror davlatninkimi e'tirof qilishga erishmadi. Bunu aslında çıkarıp koysak olmaydı. Biz vatan davası kılayotgan adamlar çokum qandaq bo'lmasin, qandaq yollar bilan bo'lmasin chet el hükümetlerini bizning mustaqillik davoyimizni e'tirof qilgan yoki olib kelishimiz kerak. Bu bizning vazifamiz. Biz chet ellarda ming shuar to'layli, ming namoyish qilayli. Biz vatan millet için chet ellerini qayil qila oladigan, Uygurlarning mustaqillik ko'rishini qo'llaymiz deyiladigan, yoki akiladigan qadamni bosolmadik. Bu biz o'ylanishga tegishli masala. Mush masalada men o'ylayman biz bir qo'l bilan harakat qilyapmiz hozir. Bizning milliy da'voyimiz hozir bir qo'l bilan bo'lyapti. Tinchlik yo'l bilan kurash qilish degan shuarni hammamiz ko'tardik, hammamiz to'g'layapmiz. Biroq Xitoyga o'xshash mustabid diktator hokimiyatga chiroyli gap aqmaydi. Namoyish aqmaydi, shuar aqmaydi. Aqdig'ini qo'lingdagi qurol. Shuning uchun men vatandagi, chet ellardagi barliq vatandoshlarimni meydisini o'q tutup kurash qilayotgan mujohidlarimizni haqoratlashni to'xtatishini umid qilaman. Ular bizning haqiqiy azimatlarimiz. Balkim kelgusida Uyg'uriston xalqining, Sharq Turkiston xalqining milliy armiyasining ximi turishi ana shular bo'lishi mumkin. Shuning uchun chet ellarda, men Afg'onistonda, Suriyada, Pokistonda nada bo'lmasin, qo'liga qurol olib, meydisini o'q tutib ketayotgan azimatlarimizni haqoratlaydigan gaplarni qilmasligini umid qilaman. Ular haqiqiy o'g'il bolalar. Ular issiq yotgan yetog'ini yo'q. Tog' dalalarda, toshlarning orasida qiynalib yurib, har qanday o'q tegish xavfida yurib yashayotdi. Ularni bizning tillaydigan haqqimiz yo'q. Ularni terroristlaydigan haqqimiz yo'q. Ular haqiqiy azimatda. Men bugungi mush televideniyani foydalanib
şu azimatlarga o'zimning samimiy salomimni berme. Shularga amallik tilayman. Köptün köp rahmet, hakikaten nayet mühim bir noktani bir signal bergen boldunuz. Allah razı olsun. Hem de azatken şu Kırgızistan'daki ve şunakla etraftaki Kazakistan'da olsun Uygurlarımız köp yaşayatkan bu rayonlarda bulup siz yaşayatkan Kırgızistan'da 20 neçe yıldır yani yaşayıp geliyorsunuz. Bir yerdeki Uygurlarımızın ahvali, teşkilatlarımızın ahvali özününki hiç kanda bir örüp adet cihetten olsun, dini cihetten olsun, hemmesini saklap, yaxşı yaşayatmış, kançık Uygurlarımız var diyendek bu azrak malumat vergen bolsanız. Endi to'g'ri, endi bizning O'rta Osiyo chet ellik Uyg'urlar eng ko'p o'rtoqlashgan rayon. Endi asosli Uyg'urlar Qozog'istonda, biroq Qirg'izistondami hukumatning tizimi bo'yicha 60 ming Uyg'ur yashaydi. Biroq endi bizning statistikamiz bo'yicha 100 mingdan ko'proq Uyg'ur yashaydi Qirg'izistonda. Endi Qirg'izistondagi Uyg'urlarning umumiy saviyasini olganda Qirg'izistondagi Uyg'urlar yaxshi yashaydi. Chunki Qirg'iziston O'rta Osiyodagi eng demokratik bir mamlakat. U yerda bizning ittifoq jamiyatimiz bor. İttifoq jamiyati qurilgan yillar 20 necha yil buyon yaxshi xizmat ishlab kelyapti. Bugungi kunda bu ittifoq jamiyatining roli cho'ng bizda. Hozir ittifoq jamiyatining raisligini Ortiq Hajim ishlayapti. Ortiq Hajim o'zini tirishchan bola. Ko'p faoliyatlarni yaxshi olib boradi. Shuning uchun ittifoq jamiyati Qirg'izistondagi Uyg'urlarning birdan-bir tashkiloti. Uningdan boshqa Uyg'urlarning ushaq ayollar jamiyati, ayollarning Aman-Nisa fondi degandek ushaq jamiyatlar bor. Biroq Qirg'izistondagi Uyg'urlarning hammasi ittifoq jamiyatining atrofiga uyushgan. Birli tashkilot buni hukumat Qirg'iziston hukumati e'tirof qilgan. İttifoq jamiyatining faoliyatini yaxshi. İttifoq gazeti nashr qilinadi. Her yıl ko'plagan faoliyatlarni uyushtirdi ittifoq jamiyati. Bu jihatda men ittifoq jamiyatining bütün xizmatlariga ijobiy baho beraman. Endi Qirg'izistondagi Uyg'urlarning umumiy oldiga aytganda urf odatlarning saqlanishi, yoshlarimizni Uyg'ur urf odatlari bilan tarbiyalash bu jihatlar yaxshi. Biroq birla ojiz halqa O'rta Osiyodagi Uyg'urlar bo'lib Qirg'izistondagi Uyg'urlarning madaniyat, ma'rif jihatda yetishmaslik bor. Nemish qilsa 60 mingdan ko'p Uyg'ur yashaydigan yerda hozirgacha 1 ming Uyg'ur maktabi yo'q. Mana shu bu bir fojia. Hammamiz Qirg'iz maktablarida Qirg'izcha o'rgandik. Qirg'iz o'ris maktablarida o'qiydi bolalar. Biz shuncha tirishchilik qilyapmiz. Hatto Qirg'iziston hukumatimi Uyg'urlarning maktab o'z oldiga maktab qurishiga ruxsat beraylik. Biroq shu bir maktabni quramidik. Bu haqiqatan bizning nomus qilarlik yerimiz. Buni e'tirof qilmasak bo'lmaydi. Xo'sh. Endi boshqa jihatlardan, turmush jihatdan, erkinlikda biz Qirg'izistondagi boshqa millatlar bilan barobar holat yashaymiz. Qirg'iziston hukumatining yaxshi siyosatlari bor. Bularning millatlar barobarligida Qirg'iziston hukumati ahamiyat berdi. Chunki Qirg'iziston 84 millat yashaydigan bir mamlakat kichik bo'lgan bilan. Millatlar ittifoqligi muhim o'rin turdi. Chunki bu yerda hozir Qirg'iz, Rus, O'zbek 3 cho'ng millat bor. Uyg'urlar 4-o'rinda turdi. Bu 3 cho'ng millatning ittifoqligi bular Qirg'izlar bilan O'zbeklarning ittifoqligida muhim rol o'ynaydi. Bir vaqtlarda O'zbeklar, Qirg'izlar o'tirsın. 2010-yili shunda bir qonliq voqealar bo'lib ketdi. Bu voqeaning ziyni hammalarga teng tegdi. Hech kim undan amaliyat qilgani yo'q. Xo'sh. Shuning uchun hozirgacha Qirg'iziston hukumati bu jihatda yaxshi siyosatlarni belgiladi. Millatlar ittifoqligiga buzg'unchilik qilishga hech kimga yo'l qo'yilmaydi. Shu sababdan hozir Qirg'izlar bilan O'zbeklar, Qirg'izlar bilan Uyg'urlar, O'rislar bilan Uyg'ur bu munosabatlar yaxshi. Xudoga 100 ming shukri, mush sababdan Qirg'iziston tinch. Uning ustiga demokratik parlament tuzilmaslik mamlakat bo'lib yaxshi ketyapti. Uning ustiga Uyg'urlar asosan savdo bilan shug'ullanadi. Cho'ng savdogarlar bor.
çoğun sodu hatta Medine bazırdaki çoğun Kırgızstandaki en çoğun bazarlarının biri olan Medine bazarı mı Uygurlarının bazarı. Bu yerda vatanimizning Qashqar, Atosh, Xotan, Ürünç qatorliq yerdan chiqqan Uyg'ur savdogarlar savdo qiladi. O bazarda odatda 3000 ga yaqin savdogar vatandan chiqqan savdogar shu bazar savdo qiladi. Mush bazarning rahbari Tursuntay Salimov nihoyat tadbirkor, pishqan korxonachi o'zi. Xo'sh. Bazarni shunday yaxshi boshqarib, shunchalar odamni ishga o'rlashtirib, shunday sharoit yaratib berdi. Bu bizning Uyg'urlarningki bunday aytganda Qirg'izistondagi abidi xarakterlik cho'ng korxonasi desak bo'ladi. Xo'sh. Uningdan boshqa Uyg'urlar Qirg'izistonda asos cho'ng kafelar, oshxonalar asosan Uyg'urlarningda. Buni Qirg'izlar e'tirof qildi. Uyg'urlarning tamoq madaniyatining esilligini, tamoq madaniyatida boshqa millatlardan oldida turganligini Qirg'iziston hamma millat e'tirof qildi. Shuning uchun har qanday holatda Uyg'ur oshxonalari, Uyg'ur kafelari bas-bas bo'ladi. Odam ko'p bo'ladi. Chunki tamoqning ta'mi yaxshi, arzon. Boshqa millatlarniki qaraganda. Shu sababdan tamoq madaniyati bizda Qirg'izistonda taraqqiy qilgan. Endi bizning eng cho'ng ojizligimiz Uyg'urlar hozirgacha Qirg'izistonni qurgan 16-17 mechit bor. İmamlar mı Uyg'ur? İmamlarning hammasi endi Qirg'iziston muftiyat tarafidan belgilanadi. Mayli mechitni kim qurgan bo'lishidan qat'iy nazar, muftiyat tarafidan belgilanadi. Buni ayt xo'shalanarli ish. Chunki biz Sultan Buğraxon islomni qabul qilib, iymon etib, Uyg'urlarni musulmon qilgani beri 1000 yildan ko'proq vaqtdan buyon biz mustahkam bir diniy e'tiqodda turib kelyapmiz. İslamdan iborat mustahkam bir diniy e'tiqod turib kelyapmiz. Xo'sh. Agar Sultan Buğraxondek bir siyosiyon o'z vaqtida islomni qabul qilib, Uyg'urni musulmon qilmaganda biz bugungacha Uyg'ur degan millat bormi yo'qmi? Natayin bo'lib qoldi. Bizni Xitoyning shunchalik qattiq besimi, shunchalik qattiq xo'rliqlarda bizni tutib turayotgani bizning aqidamiz. To'g'ri. Allohga bo'lgan aqidamiz. To'g'ri. Shu sababni Qirg'izistonda bu mechitlarning qurilganini men nihoyat qo'llayman, olqishlayman. Bizning cho'ng boy savdogarlarimiz ko'p mechitlarni soldi. Yoshlarni iymonga yetaklayapti. Xo'sh. Buni ayt xo'shalanarli ish. Shuning bilan birga yetishmaydigan yeri shunchalar ko'p mechitlarni qildik. O'zimizning yoshlarni ona tilida tarbiyalaydigan bir maktab qurolmayapmiz. Bu To'g'ri. Bizning yetsiz yerimiz. Endi to'g'ri har qanday odam o'zining yaxshi tarafini ko'proq aytadi. Biroq yetarsiz taraflarimizni unutib qolsak bo'lmaydi. To'g'ri. To'g'ri. Allah buyursa yaqin arada bir tirishchilik qilib bir maktab qurib olsak degan yaxshi arzu tilaklarimiz bor. Nima uchun deganda biz maktab qursak, ona tilimizni taraqqiy qildira olamiz. Ona tilimizni olg'a bostira olamiz. Tabii. Bizning farzandlarimiz o'zining ona tilini unutmaydi, yo'qolmaydi. Agar hozirgidek mushtaq ona til maktabi yo'q holat uzun davom qilsa, Tabii bu millet. bizga cho'ng fojia bo'ladi. To'g'ri. Fojia bo'ladi. Mushtani men mayli qayerdagi dunyoning qayerdagi Uyg'urlar bo'lmasin, umid qildiganim to'g'ri biz boshqa millatlarning madaniyatining ta'siriga uchrayapmiz. Turkiyada turk madaniyatining ta'siriga uchrayapmiz. Yevropada Yevropa madaniyatining ta'siriga uchrayapmiz. Amerikada ingliz madaniyatining ta'siriga uchrayapmiz. Biroq ana til yo'qolmasa, bu millat yo'qolmaydi. To'g'ri. Biz shuning uchun ana til yezigimizni qo'g'dash yuzasidan bo'lsa-mu, cho'qim avlodlarimizga ana til tarbiyasi beradigan bir maktab ichib olishni shunday arzuyim bor mening. Mush ishni unutib qolmasak degan arzuyim bor. Uyg'urlar endi Qirg'izistonda ma'lum bir joyga to'plashib o'tiraqlashganmi yoki chechilgan holatmi? Endi bu yerdagi Uyg'urlarning ahvolida
Uyg'urlarning eng ko'p markazlashgan yeri Bishkek shahri. Bishkek shahrida 30 mingdan ko'proq Uyg'ur yashaydi. Undan keyin Bishkekning sharqida To'qmoq degan bir shahar bor. U yerda bir 10 necha ming, 14-15 ming Uyg'ur yashaydi. G'arbiy tarafida Toshkentga boradigan yo'lda Qarabalta degan yana bir shahar bor. U yerda bir 20 mingdek Uyg'ur yashaydi. Unda deganingizdek maktab qurib qolib bolalar bir Uyg'urlar bir yerda o'ltirib chiqqan degan. Bolalarni akib minayt asan kan. Bu bek o'ng. Endi agar bir maktab qurilib qolsa, mayli buni Uyg'urlar to'plashib o'ltirishgan Pokrovka degan mahalla bor, Lebedinivka degan mahalla bor. Mishalada 1600-1700 Uyg'ur oilasi bor. Bir mahallada. Shu Pokrovkada 1000 oiladan ko'proq Uyg'urlar yashaydi. Xo'sh, xo'sh. Lebedinivkada 1600-1700 Uyg'ur oilasi bor-da, hamda har bir oila 4-5 ni hisoblasak 14 ming, 15 ming odam bor. Xo'sh. Bir mahallada. Bu shunday yerlarga bir maktab qurilsa, bu bek roli cho'ng bo'ladi-da. Bütün bolalar shu mahallada, shu mahalladagi Uyg'ur maktabida o'qisa, bu bek. Hamda buningga Qirg'iziston hukumatı yo'l qo'ygan. Qirg'iziston hukumatining hatto ularnimizda bir maktabda o'qiyotgan o'quvchilarning nisbati 30% o'shiq bo'lsa, shu millatning tilini shu maktabga kirgizishga bo'ldi deydigan programma bor-da. Bunda yaxshi bir program bor. Bu ishlardan biz foydalanmayapmiz hozir. Shuni shunchaki yaxshi siyosatlar yo'l qo'yilgan, shu siyosatlardan biz foydalanmadik. Bu bizning yetarsiz tarafimiz. Tamam. Hakikaten inşallah sizlerge pek köp iş düşketek bu meselelerden de şu milletninki dərd üçün küyatqanmışında yazğıçlarımız milletinin rəhbərləri boğanlığa hakikaten iş düşketek hakikaten milletimizin saxlap qılınış üçün qılınış qıtıyış zor bir iştanın cümlesinden. Azatkamda Qırğızstanda uzun yıllardan bir yaşayotdu xalqımız. U yerda köpüncüsünü ticaretler bilen şug'ullanadi Uyg'urlarimiz dediniz. Şu yerda mesela ilmiy sahada har xil sahada o'qib, davlatning muhim organlarida ishlayotgan, xizmat qilgan ashna sahaligi shu Qirg'iz yashayotgan davlatimiz o'rtak bilan qo'shib ilmiy sahadan qilayotgan Uyg'urlarimizning soni balki xil bo'lishi mumkin emas. Endi bizning Qirg'izistonda hammanglar bilasizlar, Aziz Narimbayev deb bir akademik o'tgan. Xo'sh. Yaqinda yanvarda tugab ketdi bu odam 91 yoshida. Qirg'iziston Fanlar akademiyasining akademigi bo'lgan. Falsafa fanlarining o'zi professor edi. Endi hozirmi shu odam tarbiyalab yetishtirgan bir turkum yosh doktorlar, professorlar yetishib chiqyapti. Bunday aytganda bizning u yerda Uyg'urlarga bu jihatda hech qanday cheklama yo'q. Cheklama. O'qig'in, bilim olg'in, doktorlik unvonini olamsan, professorlik olamsan. Bu faqat o'zingning tirishchanligingga bog'liq. Sana hech qanday to'salg'i yo'q. Mana shu sababdan hamda bizning hozir mayli Qozog'istonni bo'lamdi, mayli Qirg'izistonni bo'lamdi. Nəhayət ko'p bir turkum yosh yetishgan bilimlik bolalar yetishib chiqyapti hamda. Ular hamda har qaysi sohalarda, meditsina, tibbiyotchilik sohasida bor, adabiyot fanlari bo'yicha, falsafa fanlari bo'yicha, uning ustiga hozir eng yangi texnikalar bo'yicha yetishib chiqayotgan bir turkum yoshlar bor. Xo'sh. Bularning oldi bir 30-35 da kelganda, oxiri 20 yoshlarda, 25 yoshlarda bu shunday yoshlar yetishib chiqyapti-da. Endi mush yoshlarning yetishib chiqishida endi bu Qirg'iziston O'rta Osiyo burun Sovet Ittifoqining ta'sir doirasida bo'lgandan keyin bularda bu yoshlardan hammasida o'zlari sezib sezmay bir taraflamalik holatda bor-da. Bo'libmi bugünkidek madaniyatda o'zaro giralishib ketgan, fan texnika o'zaro almashayotgan, tez almashayotgan mushtaq sharoitda ko'proq rus madaniyatiga eg'ib ketadigan holatlar yana bor. Buni nazardan saqlaqsak bo'lmaydi. Xo'sh, xo'sh. Nima uchun desa bu bolalar boshlang'ich maktabdan tortib rus tillik maktablarda o'qib cho'ng bo'lgan.
Bunu itiraf qilish kerak da. Bular rus tillik maktabda o'qib cho'ng bo'lganligi uchun bularda umuman rus madaniyatiga eg'ish, sal eg'ir. Bizning hozirgi sharoitimizda biz Uyg'urlar uchun hozirgi eng yangi zamonaviy fan texnikalar zarur kerak bo'ladi. Xo'sh. Chunki bilimlik millat yo'qolmaydi. Millat bilimlik bo'lsa, yoshlarimiz qancha ko'p bilim olsa, yoshlarimizning qancha ko'p iqtidorli odamlar yetib chiqsa, u millat o'zining kuchini joriy qildira oladi, ro'yini urg'ita oladi. Mush mandili betqa vaqtida men O'rta Osiyodagi bilim egillarini nayt hurmatlayman. O'rta Osiyoda men bunday aytganda chet elda yashayotgan Uyg'urlar ichida eng bilimlik cho'ng bir to'p O'rta Osiyoda. O'rta Osiyoda. Texmen yoki Yevropada, yoki Turkiyada, yoki Amerikada, yoki Yaponiyada O'rta Osiyodagichilik bunchalik ko'p ziyonlar to'plashganligini men sezmadim. O'rta Osiyoning eng cho'ng artistligi birisi Uyg'urlarning ko'p bo'lganligi sababidan. Xo'sh. Ikkinchidan bu yerda ilm havosi yaxshi. Sen o'qiyman desang, bilim olmansang, hech qanday to'sqinlik yo'q. Xo'sh. Mushta sababdan bizning u yerda men hozirgacha Almatimi asosan Uyg'urlarning ko'p o'tirib, to'plashib o'tiraqlashgan markazi. Shu yerda men cho'ng olimlarimiz, ziyolilarimiz bor. Bularningmi vatan uchun, xalq uchun, millat uchun cho'ng to'pilari bor. Bularni biz e'tirof qilishimiz kerak. Men bularni qo'llab, bularga har doim ko'rishib turamiz, so'zlashib turamiz. Bularni men nayt hurmatlayman. Endi hozirgi shu oxirgi necha yillarda haqiqatan biz Qirg'iziston, Qozog'iston bizning vatanga, Sharq Turkistonga bir chegirdosh joylarni qo'shnilarimiz ham o'zimizniki urug'dosh, qarindosh xalq hamda Qirg'izistonmi. Ama shu axborotlarda Uyg'urlarninki vatanimizni ko'rayotgan kunlari hammamizga ma'lum, shunda ig'ir kunlarni ko'rib bu bechora xalqimiz tam shu qo'shni davlatlardan chiqolmay, mayli Qozog'iston bo'lsin, Qirg'iziston bo'lsin, shu hijrat necha yillarda bo'layotgan qattiq cho'ng hijratmi. Bu masalasimi bu yerda agarda bir Uyg'urlarga biroz bir ko'z yumish ya bir o'zimizning shu zulm tortayotgan xalqimizga bu qarindoshlarimiz deb hukumat tarafdan biraz uçukçuluk olgan bo'lsa, buncha ola Japan tatib, Tayland u yer bu yerdan ishkirildan minib, bu ko'migan kunni ko'rib, yo'lda nurg'unlar o'lib, tutilib degandek bu sarsanchilikni tatmagan bo'ladi hamda. Chegirildim chiqatim Qirg'izistonda tutildi, etib etilganlar bo'ldi hamda. Shu ishlar hamda davlat Qirg'iziston masalan Uyg'urlarninki bundaq chiqqani hamda nima uchun shunda siyosat yurgizdi, buni qanday qaraysiz? U yerdagi tashkilotlar masalan qonunluq tashkilotlar shunga e'tirozlarni bildirib, masalan, qilsa gapini anglamamdi. Bu masalaga qanday qaraysiz? Endi buni aytib bir nozik masala afg'on. Endi oldi bilan shuni aytib qo'yay. Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston bu davlatlar xalqning hissiyatini aytganda, mayli Qirg'iz xalq bo'lamdi, Qozoq xalq bo'lamdi, O'zbek xalq bo'lamdi, Uyg'ur xalqini nayt yaxshi ko'rdi. Buning ko'z yumsaq bo'lmaydi. Shu xalq vatandan hijrat chiqqan Uyg'urlarning ichiga og'alik uchun shu yerda Qozog'istonda, Qirg'izistonda, O'zbekistonda shuncha Uyg'urlar yashayotdi. Biroq Sovet ittifoqi parchalanib bu davlatlar mustaqil bo'lgandan keyin bu davlatlar iqtisodiy qiyinchiliklar bu davlatlarning nurg'un ishlariga majbur qildi. Bu majburiyatning eng cho'ngi Xitoy bu davlatlardagi qiyinchiliklarni, iqtisodiy qiyinchilikdan foydalanib Shanxay hamkorlik tashkiloti degan bir tashkilotni qurib oldi. Shanxay hamkorlik tashkilotining o'z oldiga nizomnomasi bor. Bu tashkilot Shanxay hamkorlik tashkilotining gerçi bu teşkilatını bular harbiy teşkilat demisimi, ameliyatda bu harbiy tus algan bir teşkilat.
bular harbiy manevralarni o'tkazib turdi. Mush orqali Xitoy hokimiyati bu davlatlarni bog'lab oldi. Ikkinchi tarafdan bu davlatlar yangi mustaqil bo'lgan, ham 25 yil bo'ldi. Iqtisodiy qiyinchiliklardan chiqib ketganligini yo'q. Shu sababdan Xitoy nihoyat zo'r mablag' bilan bu davlatlarni o'ziga qarzdor qilib oldi. Xo'sh. Bunda aytsak, bizning Qirg'izistonning chet ellarga bo'lgan qarzi 3 milliard dollardan oshdi. Shuning 2 milliard dollardan ko'pragi Xitoyga qarzi. Bunun ustiga hozir nihoyat ko'p Xitoy şirketlari Qirg'izistonda yerlashyapti. Yaqinda Qirg'iziston hukumatı yana bir narsa e'lon qildi. Shuningda Sovet ittifoqi parchalangandan keyin to'xtab qolgan 42 cho'ng zavod Xitoylarga berildigan bo'ldi. Demak, mushu birla nimadan bu yerga yana necha yuz ming Xitoyning chiqadiganligi, yerlashadiganligi ayon bo'lyapti. Xitoy eng ansiraydigan ish Uyg'ur masalasi. Xo'sh. Mayli Tibet masalasi bo'lamdi, ishki Mo'ng'ul masalasi bo'lamdi. Bu masalalardan Xitoy ancha ansiramaydi. To'g'ri. Asas ansiraydigan Uyg'ur masalasi. Chunki Uyg'urlar ikki qatim mustaqil jumhuriyat qurgan u zaminda. U jumhuriyatlarning nuri tek tarab ketgani yo'q. Xo'sh. Shuning uchun Xitoy 2000 yildan beri qo'llanib ketgan bir siyosati bor. Buni sizlar bilishingiz mumkin. Jiroqdiki bilan do'st bo'lib, yaqindikini yo'qotish. Xitoy bizdan olib o'tib, Qozoq, Qirg'izni do'st qilib turib, bizni yo'qotdi. Bizni yo'qotib olib, bu yer o'zining bo'lib qolgandan keyin undan keyin uni yo'qdi. Mao Qozoq bilan Qirg'izni olib turib, boshqa birini do'st tutib turib, Qozoq bilan Qirg'izni yo'qotdi. Xitoyning 2000 yildan beri yaqindik, jiroqdiki bilan do'st bo'lib, yaqindikini yo'qotish degan siyosat mana shu. Bu Xitoyning bir harbiy ishlar dasturi bor. Sunzi Bengfa deb qo'ydi Xitoylar buni. 36 tabir deydigan. Xo'sh. Yaqinda Qurban Vali buni nimada Facebookda e'lon qildi, ko'rdim. Mana shu sabablardan Xitoy bu davlatlarni kontrol qilg'iliq. Eng oldi bilan bu davlatlarningki davlat xavfsizlik tarmoqlari, ichki ishlar tarmoqlari, davlat mudofaa tarmoqlari bu o'rinlar Xitoy tarafından kontrol qilingan. O'tgan yili aş tağlardan alqib o'tgan 11 bala Issiqko'lning bir yaylasida yetib etildi. Shularning 60 bo'ladi. Biroq buyruq Xitoydan keldi. Qirg'izistonning o'zining nimasi bo'yicha ularni qorshab tutib olg'ili bo'ladi. Tabii. Ular ishga ketmaydi. 11 adam. Ular bir uçukçulukta, ularni qorshab bir kun qorshab tutuqtasa ular taslim bo'lib ölmeydi. Tabii. Biroq hammasi etib etildi. 11 bala. To'g'ri. Bu Xitoy hukumatining buyrug'i bilan bo'ldi. Demak, Qirg'iziston, Qozog'iston hukumatlari to'g'ri bular davlat ishidagi siyosatda o'zlari erkin bo'lgan bilan, biroq rayonlar aro siyosatda, rayonlar aro muomalada bular iqtisodiyotda Xitoyga beqindi bo'lib qoldi. Bu beqindilik Xitoyning pul xarjlab Uyg'urni yo'qotish siyosatining bir qismi. Xitoy Uyg'urni yo'qotish uchun milliardlab dollarni xarjlaydi. Shu milliard dollarni bizning vatanimizdan olgan. Bizning vatanimizga boyliqdan kelgan. Shu milliardlab dollarni shu yerdagi xalq sarf qilgan bo'lsa, az zimin hozirgidek qon ichib ketib qolmaydi. Uyg'ur xalqining vatani anda qonga ketib qolmaydi. Demak, Xitoy tüp negizini aytganda Uyg'urdan iborat bu millatni yo'qotishni maqsad qilyapti. Boshqa hech qanday qo'y fikri yo'q. Buni har qanday odam tushuna oladi.
Yani birli siyaseti Uygur'unu yeryüzünü yok kılıp etiş. Azatkan şu programının ahırı kep kaldık. Siz hem de vatan işçi sırtıda bu milletimiz için başka durup milletimizin derdi için küyüvatkan hem şu özümüzdeki yazıkçılık, yazıcılık işlerini hazırlık davamlaştırıp kelatkan bir hakkımız bölüşüptünüz. Hem de siz başka devletlerimiz ziyaret kıldınız mı şu bulup mu Türkiye, meyli Kırgızistan olsun. Bu milletninki abayımız söylep öttünüz ya bir milletnin tilininki ait muhim işkelligini. Sizin köz karşınızda kelgüsüde muşundak eğer devam kılıysa Türkiye'dekiler emmiye muşundak meyli Kırgızistan'da olsun. Bu yaşlarımız özümüzden tilini tutup durup bu davanı ahırgaçı kötürüp meniş üçün nime kılışımız gerek bu ciddi bir şekilde oynaş teşvik bir işlemdi şu. Qanchalik davran sürede ikinci avlat, üçüncü avlat Uyghur milletini tap kullanımda eğer muşunda devam kılıysa. Nəhayət toğır bir sualını oturup koydunuz. Ben bayağı şu meselini sözleydip bize misal tutuğan. Toğra. Biz meyli bir yerde qanchalik kurs içip ballarını terbiyeleyli, yakmaylı. Köşmen millet haman yerlik millet medeniyet tarafından asılması kılıp eritip bitildi. Bunda faktlar dünya tarihinde çok köp bolgan. Türkiye'de yaşayotgan Uygurlar 3-cü, 4-cü avlatqa baganda bular türkleşip boladı. Mandan eytay 20 yıl burun çıqqanlarning balları hazır Uygur sözlemde, Türk sözlemde. Bunda misal qilsak. Doğru. Türkçül söyleydi. Türk sözleri şundak mı? Avrupa'dakilerin için 96-97 yıllar başladı. Avrupa'ya küçük bir başladı Uygurlar. Hazır şuların balları kaç devlet olsa şu devletin tili sözleri Uygur tilinin ait kıyını. Ya ki bildi ya ki bilmeydi. Amerika'da mahval şundak. Bizim Otur Asya'da 50 yaştan tüvelle hatta ayladım oruç sözüşüdü. Hatta bala, anı bala hemiz oruç sözüşüdü. Ya Rabbim ya. Bu bir facia afkam. Uygur milleti fakat özünün millet degen namını saklap kalıdı. Uygurçu bilmeydiğen Uygur boldu, dünyaya kildi. Bu yakın kelgisi gözümüzü görünüp durdu. Sen kim olsun, ben Uygur deydi. Bırak bir ağız Uygurçu gapini bilmeydiğen Uygurlar dünyaya kildi. Biz aslında bir faciaya karab ketip atımız. Bunu hazırkı evlatlar es kıldı, atılar, analar es kıldı. Balalar kandak düşündürmez. Hoş. Çünkü biz balalar bunu düşündürüp bulanmayız. Balaları bunu düşündürüşünün birden bir yolu vatının kulağını buluş gerek. Çünkü çetelik çıktın mı çokum asimasiya bulursa. Sen asimasiyanı halap çetelik çıkkan bulursa, bunu sen itiraf kıl, itiraf kılma, bu berber şu yol. Reallık bilen karışını güneyle. Tatlık arzu hiyalla akmaydım. Ben şunun için Uygur davasını iki kolda ilip parayla degenindeki sebep benim şu. Vakt bizni saklap durmaydı. Biz İsa Efendiden tatip hesaplap verelim. Şu aksakallarımız, şu uluklarımız 50. yıllarını başlap hazırgıça Uygur davasını bizga başlap bergen. Ular ketdi. Undan keyingi avlod ketdi. Biz mi ketimiz? Bir vaqtlarda bir internetde bir kimning yozganini bilmayman, birisi shundoq bir ko'p she'r yozib qo'ydi. Sen mi qo'ysang umidingni navriga, men mi qo'ysam umidimni avriga. Navrilardan avrilarga yuklanib, kumilmamdi umidimiz qavriga deb bir ko'p she'r yozibdi. To'g'ri. Biz shu yo'lga ketyapmiz. Shu yo'lga ketyapmiz. Bu savolni nayt yaxshi berdingiz ukam. Her birimiz oynaydı. Her birimiz. Qanday qilish kerak? Biz buna shunchalik ulug' olimlarimiz bor, Erkin Sidiqdek, shu Rishad Abbasdek olimlarimiz bor.
Biz şu alimlerimizin pəxrinatımız hazır. Yoxmu? Doğru. Endi şularning balları, bizning ballarımız, avlodlarimiz. Ularni Uyg'ur bo'l deydi. Undan keyin kisichi. 3-chi, 4-chi avlodga borgandichi. Tamam. Yani şular Uyg'ur bulamda şunu kim kapalatlık bereleydi? Hiç kim beremeydi. Allah'a yüzümün şükür bir yerde Türkiye varken Türkiye bilen bizim atımız bir millet boğalığımız için biz özümüzden Türk bolup ketişten ensirmeymiz. Bırak biz İngiliz bolup ketişten, Avrupalık bolup ketişten ensireymiz. Uğurus bolup ketişten ensireymiz. Hoş. Biz Türk bolsak aman bir güne Uygurluğumuzu kayta alayımız. İngiliz bolup ketsek, Fransız bolup ketsek Uygurluğumuzu kaytamayız. Doğru. Şunun için benim milli davanı iki kolumuzda hep paraylı deyişimdeki sebep şu. Tinchlik yolu bilen küreş kılımız degan iş. Muşu şuarını taşılmay kısak ben bunun karşı emez. Bırak bizge kurallık küreş biz halamdık, halımamdık çokum lazım buludu. Doğru. Çokum lazım buludu. Biz kolumuzu kural almay durup vatanimizni müstakil kılamayız. Muşu noktani bizning her kandak çoğun siyasetlerimiz oylap baksı buludu. Doğru. Ben bu meseleni hürmetlik İsa Efendi'nin tatip hazır olan 60 net yıllık tarihimizin yekünlep durup etiyatım. Doğru. Bu meseleye sel karsak bulmaydı. Vakit ketiyatıdı. Doğru. Bu yerde kongres ötkezdik, bu yerde kurultay ötkezdik, bu yerde onu ötkezdik, bu yerde bunu ötkezdik. 20 yıl beri şunda akıp geldik. Yani 20 yıl gibi yani müştakip ötsek, vatandaki 20 milyon halkının ümidini kanda aklayımız. Ular dozakның gününü görüp atıdı. Bunu müştakip durup aklamdık. Bu yerdeki kurultayda Quruq O'stanning murabbiyligini talishib, bu yerdeki kurultayda Quruq O'stanning murabbiyligini talishib, teşkilat başlığı ben buldum deb şunu talışıp vatandagi xalqning umidini aqlay alamdık. Bunu hemmimiz oylab bakaylı. Bu yalnız men üçün emas. Doğru. Chet ellardagi barliq Uyg'ur xalqi uchun. Hemmimiz oylaylı. Hemmimiz özümüzning derecesi bo'yicha oylab bakaylı. Teşkilat rahbarlarının derecesi oylab baksın. Teşkilat azaları derecesi oylab baksın. Adetlik avam xalq derecesi oylab baksın. Biz baribir kolumuzu quralışqa mecbur olamiz. Biz almasak bizning avlodlarimiz erishishga mecbur bo'ladi. Doğru. Bo'lmasa Uyg'ur yo'q bo'ladi dunyodan. Bizning 1.800.000 kvadrat kilometrlik zaminimiz Xitoyning jannatiga aylandi. Mushuni o'ylasa bo'ldi. Uyg'ur. Köptün köp rahmet hakikaten nayet yaxşı bir söhbət oldu. Allah razı olsun. Qimmatli vaqtingizni chiqib kelganligingiz uchun. Vaqt itibariyle programımızın bir şeyde ahırlaştıraylı. Hürmetli özgürlükler, şuna qilib programımız nayet qimmatli mazmunlar bilen Azat Qasım akimiz bizga nayet yaxşı ma'lumotlarni berdi. Yana bir qatimdan yangi suhbatga ko'rishguncha sizlarni Janobi Alloh topshiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.